Aziz kuzatuvchilarimiz, ana shu modeldagi ko'ylak ishlarimizdan keldi. Беременка larimizga, to'y bo'lganlarga, bo'lmaganlarga tavsiya etaman. Toza yangi model, mikrofonim yonidan chiqib ketdi. Toza yangi modelimizdagi dim xoladim bu vajimdan. Fasoni shunday chiroyli, qistirolmayapman. Uzr, xaridorlar. Ana кокетка lar bilan bezatilgan, o'ta chiroyli. Ranglari bor buning ham. Modellari zo'r. Bo'yi kaltagina, o'ng'ayli ko'ylak ishdan kiyaman deb o'tirgan to'ychi qizlarimizga yuborib qo'yamiz mana. Xizmat etib berganlaringizdan ham chirri kelin bo'lib berasizlar. Ishtonlari kilot. Ana. Ishtonlari kilot, qisib turmaydi. Etaklarida naqsh bezatilgan mana. Yep yumshoq. Materiali original bu, натуралка. Kiysangizlar dim xushroy bo'lib turadi.